Norbek barradan chiqib qolgan qo'y sapiga kirib qolgan. Qo'chqor sapiga kirib qolganlardan yo'qmi? Ayniqsa Abdunazardan yangi partiya ekan deganlar uchun. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Sardor blogger kanali obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Qo'y ishqbozlari, chorva ishqbozlari, mana shunday yirik qo'chqor ishqbozlari. Akalar bugun hafta kuniga juma saydiloyim hammangizga juma kuningiz fayz barakali bo'lsin deya biz videolarimizni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Toshloq mahallasidan Abdunazar akamiz qo'yib yuboramiz. Assalomu alaykum. Aka, happy bo'lmang. To'xtab turing. Videoni qo'ydirsangiz, kechqurun qo'ydirmang menga. Sabab Aka, kechqurun qo'ydirar ekansiz. Yo, siz qo'ydi tugatib qo'yib telefondamisiz? Yo, uxlab qolib telefondamisiz? Qaysi biri? Aniq faktichik narsani gapiring. Xizmatda emas, xohlasa uxlab qolish yo'q, qo'y tugab qolyapti, yetkizib bo'lmayapti. O'tgan safar chiqargan qo'yimiz esingizdami? Kechqurun chiqargandik. Obunachilar o'zlar bilishadi, yana bir ko'rib olishadi. 8 ga qolmay tugadi. 7 da chiqardingiz, 8 ga qolmadi. Ha, mana gapni tagi qayda? Ke telefonda olmasdan balagisini yoqib, aka poletini yoqib, bezo qilib shuni uxlaverdi. Ey, kombinatoriya to'lib ketibdi. Tramvay olmaslik emas. Qo'yda o'sha egalariga yetkazish bilan xizmatda bo'ldik. Yetkazish bilan. Tayana joningiz sog' bo'lsin. Bugunga nechta? Bugunga nechta? 65 bosh. Hop, qo'ymasdi aka, optim joyini shashilinch joydan olaverasiz. Nimaga? Akalar, mana o'tkazi kommentariyasini o'qib oling agar qo'pol bo'lsa aytaman-da bizda haligi faktichki gap bo'ladi. Unaqa haligi oldir qoldir shildir-shildir gaplar bo'lmaydi aka. Tirs-dirs deydi-yu. Hop aka, nechtadik birinchi partiyaga? Birinchi partiyaga 12 bosh kiradi. 12 bosh. Ammo nakachinni qo'ya olyapman deyman. Ammo durlari. Biyala bili bakuvatini olyapman deyman. Ey, qo'zi sapidan chiqib qo'chqor olyapman deyman. Qo'ymasdan. Qo'chqor olyapman men deyman. Qo'zi demang. Odamda jotga qo'yasiz, mana qarang. Qo'ydi, dumbasi bari standartda. Jenver, o'ta tekis. Mashalloh. Hop, aka, qachon yetib keldi? Yedingizlar sinovdan o'tdimi? Sinovdan o'tdi, xolosa. Bugun ertalab yetib kelgan. Bizda sinovdan o'tdi, yana sinov bor, xolosa. Ey, garantiyasini berasiz. Garantiyasi 10 kunga garantiyasi, bir hafta bermaymiz biz. 10 kunga garantiyasi berdik. Mana qarang, sinov olish. Sal sekinroq gapiring, 10 kunni. Ve 10 kunga garantiyasi va yema ochmog'iga behijolat narsa. Xudo xolasa sinovdan o'tgandan keyin garantiya beryapman uni. Barakasini ber, so'ylab o'tirmang. Hop, aka, yosh oilalari qanaqa unda bularda? Ular 7 oylik, kiraman. Belini qarang, belini aka, yem yeganda. Yem yeganmikan aka mashq. Ammo yana bir tanasi bor. Ozgina bilan bir yem yeb turgan narsalar bilan ozginadan. Demoqchiman, qiynalishmaydi, yemga o'rgatib olishmaydi. Ha, mana gapdi. Hali ochiq joyi qayda? Och gapdi, ochiq joyi qayda? Yemga yana o'rgatib yurmaysiz. Qarata ko'rsating, qassobga ham tushiratdi akromning. Mana shu qurbonlik payti bo'lganda akalar xotirjam aytaverardi. Tirik vazni ham 50 kilo atrofi bor aka. Inshaalloh. 50 kilo atrofi bor. Endi to'shni tortilmagan. Men ham xomtami 50 kilo plus minusi bor. Aniq. Hop, aka, 12 tasini bo'ylari qanchadan chiqadi? Kiramboy bularda bo'ylari bo'ydor demaylar, xudo xolasa normal 70 plusga olishaversin. 70 plus xudo xolasa 72 77 75 bor. 70 plusga olishaversin. 70 dan pakanasi men gapdan. Ey! O'zimga 70 dan past shayda qoladi. 70 dan pasti o'zimga tan shu xonadonda qolaveradi. Behijolat. O'ylanmay. Uy ottirjam. Aka-bakasi yo'q. Ne? Mana. Ey, ishonchimdan gap. Aka, hozir bo'yiga tortishyapsiz mana. Bo'ldi bo'yib, boy. Ey! Barqi yo'q bizga, bo'yga olmaymiz. Narxini gapiring. Soqqasini gapiring. Men qani? Narxini eshitdikchi? Mana qo'y. O'ziga yarasha. Belini qara. Mashalloh. To'la qo'yaganda akalar 2300 dan xolasa bari bir joyga olishaveradi. Narxini dedingiz. Qancha? 2300 dan bari bir joyga olishaveradi xolasa. Buni olib kelganimiz sababi qurbonlik kelganda qo'ylarni yetiltirib sotdik deb opadilarimiz olib qo'yishadi-da 12 dona. Aka, mo'g'aram. Vijdonan gapiraylik. Vijdon, ey, mo'g'arangda. Hop. Qo'pol bo'lsa aytaman. Mehnatini qilyapsizmi? Demak, foydasini qilasiz. Ziyoniga bermaysiz, to'g'rimi? Hech qachon akalar ziyoniga sotilmaydi, lekin aka mo'g'arang, vijdonga havola. Buni olib borib dekkonetdagi boqib pulga sotadigan qilib bersangiz, o'zingizga zarar aka. Hech kimga zarar qilmaysiz. Inshaalloh, lekin aka mo'g'arang, o'zingiz vijdonini ayting. Insof bilan narx ayting.
Denger gap. O'zingizga qo'yamiz. Tortishmayman aka. Martob mana. Obunachilaringiz nomidan siz 50 ming emas. Sizga 50 ming o'tgan uy olaman. 100 mingdan o'tib beraman. 100 mingni? 100 mingni. 2002 dan 12 donasini bir joyga olishaversin. O'zim tanlab beradiganim yo'q buning ichida. Ikrom, o'zim tanlab bersam 100 ming past bo'lardi bir paytlar. O'zim tanlab beradiganim yo'q buning ichida. Hammasi birdek ko'ravorasiz. 65 ta qo'ydi zo'ri. 65 ta qo'ydi ichidan 12 dona eng zo'rlari. Bir ko'rishaveradi. O'zlari tanlab oladigan ham yo'q, xudo xolasa. 2002 dan olishaveradi. Voy. Qaraqasi yo'q. Bitta nosi bor, mana sarig'i bor, bir dona. Shunga narxi kelishamiz, telefon qilishaversan. Mana sarig'dan tashqari 1 million 200 000 dan. Optim bo'lsa, 2 million 200 000 sarig'i ham ketaveradi. Sarig'i ham ketaveradi. Barakasini bersin. O'ylab o'tirma, akalar. Xotirjam. Xotirjam. To'ra qo'rg'on saroy toshloqqa tushasiz. Ha desa, Abdunazarni qo'yib bermasiga demang. Demang. Magazini geding. Bo'ladimi? Magazini geding. Qo'y qorasiga. Aka, men qarang, mardona gapiring, magazinmi? Yo, magazinmi? Nima, bufetmi? Yo, xudo xolasa. Sirol naqtaqa beryapmiz. Qancha? Tushib berasizmi? Kami bor. O'tib ber. Barakasini bersin. Ortiqcha gap so'zi kerak yo'q. Aka, xotirjam kami bor. O'ylab o'tirmang. Ey, banda niyat qiladi xolos, qog'oni Qodir xudodan bo'ldi. Boshqa gap kerak yo'q. Telefon qiling. Ay, sariqdan boshqa xohlagan qo'yingiz 22 dan tanlab, tutirib, yetalab olib ketavering. Xohlagansiz. Voy. Ya, yetalab olib ketsa juda yoqadi. Indamay siz ham dastavkangni kim qilib beradi? Dastavka Samarqandgacha. Yetib boradi. Yetib boradi. Barakasi. Narxni kelishsak bo'ldi. Telefon aloqaga chiqib, xotirjam. O'ylab o'tirman. Bu birinchi partiya ketdi-gunda, ikkinchi podxodga. Ikkinchi partiyalarga yanada pul yengil variantini olaman degan kelamiz uchun yanada pul yengil variantlar. Voy jonivor. Uyga qo'chqorlikni boshlab o'rganlar. Soni nechta aka? 20 30 bosh. 30 bosh. Hammasi qo'chqor. Bari qo'chqor. Ey! 20 bari qo'chqor. Xo'p, mayli. Hammasi qo'chqor, lekin pichmas chiqib qolsa-chi. O'zingga tan, pichmas chiqib qolsa. Ya, unaqasiga ham kelishaveramiz. Bittaga bitta o'tib beraveradi pichmaga. Barakasini bersin. Mana bu yigitga qo'yib o'tirdim. Xotirjam. Xo'p, 30 tasini yosh oylik aka. Ular 6 oylik plus ko'tganmiz, 5 oylik yo'q. 6 oylik. Bo'yichi. Bo'ylari 70 plus minus. Aksariyati agar bir ikkitasi 65-66 chiqmasa, aksariyati 70 plus. Bu qarang. 65 chiqqan ham qoladi. 65 chiqqan o'zimga tan qoladi. 70 plus minus. 70 plus minus, ha. 72 73 ham ketadi. 70 tepasida bo'lmasa ham qoladi. Bo'lmasa ham qoladi. Opti bo'lmasa 70 ni pastida o'yba qarang. Tepasida bo'lmasa ham qoladi. 70 dan tepasida 1 dona 2 dona unaqa bo'lmasa ham qolaveradi. Ortiqcha pastda ham qoladi. Ortiqcha gapsiz o'ylama. Xotirjam aka. Bemalol. Xo'p aka. Nima deymiz narxini? Mikrofonni buradigan narxni aytib qo'ying. Ya, to'chkani ayting. Yangi sotib olib qolamiz. Bollar joyini ayting. Bu narxni oladigan. Og'ammisiz buni naqd pulga? Naqd pulga olasiz. Ya, sizga ham naqd pul olsam, xudo xolasa. Gapiring. 21 ham deyish yo'q. 2 milliondan tanlab ham olishaveradi, optimga ham olishaveradi, aqabaqasi yo'q. Barakasini bersin. O'ylab o'tirmang. Xotirjam. Bugun Abdunazar akani qo'y bermasida optim bilan yakkal naqd teng bo'ldi. Mana shu yerga yozib tarixga kirgizib ko'rdim. Bugun yakkala optimni narxi teng oldi. Aka, qayda ko'rgansiz? Hech bir tarvuz purishlar ham qilganmisiz? Men tarvuz purishlar qilganman. Ko'rganman tarvuz purishlar. Paykaldan olib kelib, donalab kelib, qimmatroq sotganman. Ochiqgan. Xudo xolasa tanlab olishga ham optimga ham bitta narx. E, aka. Sensatsiya bo'lsa, xudo xolasa. Hech qachon bitta narx qo'ymaydi. Dengerga. Aytdim, bekerga magazin emas. Be optim emas ekan, magazin ekan. Kiramboy. Tanlab olib qo'yaring aka. Optimga sizning hurmatingizda xolos obunachilarni olishsin, xolos o'tib beraman. Xayri bor. Barakasini bersin mana bu yigitga. Aka, o'tiladi. Voy, o'tilmay qayg'acha boriladi. Hali aytadi, Sirdaryoli ko'prigidan qaytaradi. O'ylab o'tirmang, telefon qilishga shoshilaveradi. 2 million so'mdan tanlab ol. Yoqqanini quv, yetib olganingizda. Bittadir, ikkitadir yetkazib berish bizning xizmatimiz. Qayg'acha yetkazib beradi? Samarqandgacha. Bitta olsa. Bitta olsa ham, vodiy bo'ylab o'ylashmasin. Samarqandga yetkazib beriladi, xolos. Barakasini bersin. Yana ikrom ham qarangda. Narxi shunchalik. Hammasini olib turib, Vohaga yoki bir Samarqand, Surxondaryo, Qirg'ondaryoga o'ylanib qolishmasin, bizga sotishmas ekan deb. Narxini kelishamiz, dastavkasini kelishamiz, u yoqqa ham yetkazib berilaveradi. Xotirjam. Xotirjam uni alaysi yo'q uni. Barakasini bersak, aka, mana hech ham xabar turolmayman. Mana shu tomonga bitta-bitta o'tkazib o'rakda. Mana shu tomonga bitta-bitta o'tkazay aka. Bitta-bitta ikkita sarig'i bor ekan akalar. Hali nimayaki endi ko'p qo'yni ichida ko'rinmaydi-da aka, bilinmaydi, sezilmaydi, lekin bir qator mashina screenshot qilib tanlagani qulaylik jihati yarasin. Ana shunday screenshot qilib tanlab olasiz. Bu ikkinchi podxodlar. Bundan keyingi amakilar kam dumba sergo'sh variantini olaman deganlar uchun bemalol tavsiya qilaman.
Gapiring 16 da mana 1 jiga. Nechta soni? 16. Yo'q, mart to'ling aka, men syomkada gapir. 15. 18dan olishaversin. Ya, aka, mart to'ling. Mart bo'layapman. 1 million 600 mash qo'y ketaver hali. Mana aytayapman. Men yo'q, hali danger gapirish kerak aka. 1 million 600 mingdan nechta dedingiz? 15 bosh. 15 tasin 1 jiga. Yosh oyligi boshqasi qiziq emas. Ketdi mana. Tavakkal. Obunachilar menga ishonadi, men obunachaga ishonaman. Ikramni 18 deyapman, 16 deyapsiz. 17 dan 1 jiga ketdi. Telefon qila, yana o'tasiz. Xayri bor. Barakasini ber. Son 15 bosh. Xo'p, yosh oyligi qanaqa? Bo'yichi. Bo'ylari 65 dan pasti menga tan. 65 dan past qo'yishda qoladi. 65 dan pasti menga tan. Sovuq pichmay asosi ham shunda qoladi. Birga bir o'tib beraveradi. O'ylanmi? O'ylanmi o'tib beraveradi birga bir. To'xtab turing. 17 dan. Talla olsa ham. Bizda aytilgan gap alaysi yo'q. Talla olsa ham 17 dan ketaveradi. Aqlaqasi yo'q. Barakasini bersin. Xotirjam telefon qaloqa chiqur. O'ylab o'tirma aka. Mana kam dumba suyakli. Vach so'rag'on kelamiz. Shu bemalol aytaveradi. Kelib bir qator ko'raverasiz. Yana qiyishing inshaalloh tushib beriladi. Tallavon yoqqanini 1 million 700 ming so'mdan dastlabki amiga qilib beraman. Dastlabki. Ha, joningiz. Bespulatni mish qilib. Bespulat dastlabki. Samarqandgacha bitta olsa ham. Bitta olganga ham yetib beramiz, do'stlar. Barakasini bering. Buni qo'shni odam bo'lib olsa ham mayli, uni ham yetib beraveradi. Xotirjam aka, mana sizga imkon. Mana qo'lingizda. Kali, kam yo'q, sergo'sh variantdan qidirgan, suyakli variantdan qidirganlar uchun bitta turib qo'yasiz. Bu so'nggi partiyamizmi? So'nggi partiyamiz, do'stlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qisqagina mazmungina.